Bir kub metan narxi 23.85 mana. 23 rubl 85 kopik. Bu yerda hech kim ulab qo'ymaydi. Hamma o'ziga o'zi xizmat ko'rsatadi. Neudobno. Opa. Tamam. Ochamiz. Mana uladik. Endi mana bu knopkani 3 sekund bosib turamiz. Ta 0 bo'lguncha. Bo'ldi. Ketdi zapravka ketadi. Yaqa operator xonasiga borib pul to'lab kelamiz. Mana gaz. Ja hashamat qilib qurmasa ham, oddiygina metan zapravka qurib qo'ysa bo'lar ekan mana. Bizda butun vahima bo'ladi. Zapravka qilib bo'ldik, mana bu kedishni kartasi bo'ladi Gazpromda. Bonus yig'ilib boraveradi, keyin 300 400 500 rubl bo'lgandan keyin zapravka qo'ysak bo'ladi. Mana nechi pullik zapravka ketdi bizga? 512 rubllik zapravka ketibdi. 21 kubi 49. Hozir uzamiz buni. Tak, uzishdan oldin yopamiz kraynikni. Birinchi kraynikni yopamiz. Rostini aytsam, zapravka qilishni men ham shu yerga yuborgandim Rossiyaga. Tak, endi gaz shu yerdan ham chiqaradimi? Qo'limdan gaz hidi kelib qoldi endi. Opa. Sağ olasın.